Bugün 27 fevral 2023 Sağlam Turmuş Klinikamız Doktor Jalilovni qabuliga navbatdagi bemorimiz gidrotsefaliya muhitida ularda ruhiy rivojlanish buzilgan. Gidrotsefaliya muhitida bu qizimiz hozir birinchi marotaba bizda birinchi qism, 3-chi marotaba davolanishyapti. 1 oy bo'ldi. Bu qizimizda yugurish yo'q, lekin yurishi yaxshi, tez-tez yuradi, gapirishda muammosi yo'q. Hozir onalardan qanaqa o'zgarishlar bo'lganini bilib olamiz. Marhamat, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Qayerdan keldingiz? Andijondan. Shundan keldik. Bizning klinikamizni kim tavsiya qildi yoki kim orqali eshitib keldingiz? Universitetda bitib, sport tavsiya qildi. Keldik. Yaxshi bo'ldi. Bizning klinikamizga kelishingizdan oldin qayerlarda davolangansiz? Burkatda, Manisa'da davolangan, natija bo'lmagan. Keyin shu psixolog opani tavsiyasi bilan keldik. Oldin qanaqa edi klinikamizga kelishlardan oldin qizingizda? Belgilar qanaqa? Belgilari yomon, qanaqa edi? Gaplari bor edi, yomon gaplari bor edi, gapirar edi, ko'p qabadi. Shunday o'zgarishlar yaxshi, ancha yaxshi. O'zgarishlar yaxshi. Unaqa gaplari yo'qolib qoldi. Ko'p qog'ligancha yo'qoldi. Bo'ldim, shunaqa. Oliga borib ko'p o'tirib olardim, uncha o'tirmay qo'ydi. Yaxshi, Xudoga shukr. Unchalik anaqa yomon anaqalar yo'q qoldi. Muomalalari joyida. O'zingizni yaxshi his qilyapsizmi? Yaxshiman deya olasan? Yaxshiman deya olasizmi? Ayting. Sekin gapiraman. Unda bir qizingizni yurishlarini ko'ramiz, chunki gidrotsefaliyada unaqa bo'lmaydi. Bu qizimizda yurish yaxshi, tez yuradi. Shunga hozir yurishlarini bir ko'ramiz. Rahmat, doktor Jalilovga. O'zgarishlar bo'lyapti. Yana xudo xolasa davolanishni davom ettiramiz. Rahmat opa, bu hali boshlanishi, bu birinchi qism. Bizni kuzatib turgan hurmatli obunachilar shu bemorimizga, Ashurxonga Allohdan shifo so'rashni tilab qolamiz. Tezroq tuzalib, tengdoshlarining qatoriga yetib olsin. Shu qizimiz taqdiri bilan qiziqib, kuzatishda davom eting. Bundan-da yaxshi natijalar hali oldinda. Rahmat.